Yangi O'zbekiston uzum bog'ida dehqonchiliklar xudo xohlasa yaxshi bo'layotgan. Mana tarvuzlar birinchi yiliga davlat ekib bergan yaxshi hosildorliklari joyida palaylari yaxshi yuryapti ekan. Mana suvlar mo'lkulligini hisobiga tarvuzlar zo'r. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, hurmatli do'stlar, kanalim kuzatib boruvchi aziz obunachilarim. Bugun sayohat video uzumbog'ga, o'sha yangi O'zbekiston uzumbog'iga, dashlik, toshliq zonaga barpo etilgan uzumbog'ga sayohat amalga oshiramiz. Xudo xohlasa, bugungi videoda o'sha uzumlarda ekilgan uzumlarda holati qanday va qo'shimcha ekinlar darom olish uchun o'sha tarvuz, qovun, oshqovoq va boshqa loviya mosh ekinlari ham ekilgan qo'shib videoda hozirgi holati o'sha yangi O'zbekiston uzum bog'iga e'tibor qanday bo'lyapti hozirgi paytda uzumlarimizni holati va qo'shimcha o'sha daromad olish uchun ekilgan ekin turlari haqida ma'lumot olamiz. Bir sayohat video, xudo xohlasa videodan uzoqlashmanglar, yaxshi foydali va qiziqarli video tayyorlashga harakat qilaman. Ko'rib boringlar do'stlar. Uzum bog'lar mana hozirgi holati shunday ko'rinishda. O'sha bundan bir oy muqaddam kelib ko'rgan edik, unda bu tarvuzlar, misol pomidorlar, bu yerda makkalar ham bor ekan, loviyalar endi chiqyapti turadi hozirgi paytda. Mana ko'rishimiz mumkin. Uzumlarimiz shu holatda birinchi yiliga hisobga olib ko'chatga kelgan. Hozircha juda ham zo'r rivojlanib ketmagan. Qo'shimcha ekinlarda mana loviyalarni ko'rishimiz mumkin. Bu ham mana qurt yegan. Dori ham vaqtida sepilmagan. Menimcha qurt yegan endi shunday ko'rinishda tarvuzlar. Mana qurtlar harakatlanyapti. Tarvuzlar endi imkon qadar issiq buyurlar, toshliq zona. Shuning uchun ortiqcha katta bo'lib ketmagan endi hozirgi holatda shunday. Balki bundan keyin yana ham yiriklashar. Lekin endi ko'p sotgani bo'lmasa ham oilaviy ehtiyojlarga yetadigan darajada bor tarvuzlar bo'yapti ekan mana. Uzumlar, samigilarning eng muhimi bu yerda uzum. Toklar uzumchilikka qilingan, endi qolgan ekinlar qo'shimcha bu yerdan unumli foydalanish maqsadida. Birinchi navbatda mana uzumlarimiz ko'rishimiz mumkin shu holatda birinchiligi o'rnashib, xudo xohlasa bu joylarga qilimga moslashib olsa, keyingi yillarga suvlari, ishlovlari, o'sha dorilar sepilib turilsa, xudo xohlasa tokka chiqib ketadi. Meni taxminim bu, chunki bu e'tibor yaxshi bo'yapti ekan. Suvlari joyida, o'sha namliklari yetarli. Mana kilyonkada, salapanda namlar nam ushlanib turadi. Quruq issiqda nam saqlagani, keyin mana uzumimizni tagida o'sha tarvuz, qovunlar bular ham namlikni me'yorida ushlab turadi. Lekin menimcha endi nima desa bo'ladi, yaxshi yomon deb bo'lmaydi, chunki insonlar shu yerda mehnat qilib shu holatga keltirib berishgan dehqonlarga. Mana endi bu yog'iga dehqonlar xudo xohlasa o'zini shu mehnatsevarligini deymizmi, boshqa tomonlarini namoyish qilib, toklarga uzumlarimizni vaqtida chiqarib, yaxshi e'tibor berishib tursa, tez hosilga kirib, o'sha daromadlarini oshirishi mumkin. Juda ham foydali. Nima desa bo'ladi, xalqimiz uchun foydali, yoshlarga bir davlatimiz tomonidan berilgan imkoniyat bo'ldi. Bu ham ekoturizmga katta hissa qo'shadi juda ham. Odamlar o'sha sayohatga hali ham kelishyapti ekan. Mashinalar o'sha tekis asfalt yo'llarda bemalol emin erkin harakatlanib, sportsmenlar deymizmi, sog'liq uchun
yugurishib ham tabiatdan bir toza havodan bahramand olishyapti insonlar, ham sog'liq uchun sport bilan shug'ullanadigan insonlar ham topilyapti. Bemalol mana sharoitlar yetarli. Mana ko'rib o'taylik. Mana suvlari mana tomchilatib sug'orishdi. Suvlari mana ko'rinib turibdi. Yaxshi. Sug'orishdan muammo yo'q. Suv yetyapti hammaga birdek. Shu me'yorida berilyapti. Shu uzumlarimizga qancha suv kerak bo'lsa, ekin turlariga qancha suv kerak bo'lsa, shunchani berilyapti. Berilyaptikan. O'sha olgan o'zimni tanishlar bor, yoshlar, qo'ni-qo'shnilar olganlar aytishyapti, nolishgan yo'q endi hozirda. Yaxshi. Yaxshi, o'sha shijoat bilan mehnat qilishayotgan, Xudo xohlasa keyingi o'sha yillarda 1 2 3 4 yillarda Xudo xohlasa o'sha uzumlar yetilib tokka chiqib, ancha daromga kirib qolishadi. Tarvuzlar mana yorilib ketibdi, o'sha chanqab turib suv ichgani hisobiga yo boshqa omillarmi, kasallikmi, nimani hisobiga, bu dehqon akalar ham birinchi yiliga o'sha o'zlari ekishmagan, o'sha davlat ekib bergan. Shuning uchun belgi yilda aytishyapti dehqon aka, o'rganishga deyishyapti, qanday texnologiyasini olib borishdi yaxshi tushunmadik. Asosan biz Oltiariqda bilasizlar, faqat uzumchilik bilan yaxshi dong taratgan, endi bu qolgan ekin turlarida biroz maqtanolmaymiz, tan olish kerak. Faqat o'sha bizda turib bodring, uzum, nimalar, bunaqa tarvuz, qovun, oshqovoqlar endi Xudo xohlasa dehqonlarimiz kelgusi yillardan yaxshi buni havosini olish bo'lsa, daromadlarini Xudo xohlasa yaxshi qilib oshirishadi. Lekin birinchi yilga ko'rishimiz mumkin tarvuzlar yaxshi. Menimcha davlat ekib bergan. Menimcha yo'qdan ko'ra menimcha yaxshi, chunki o'sha namlik zo'r, suvlardan unumli foydalanish hisobiga yo'qdan ko'ra shu darom qilib bergan davlat. Mana ko'rishimiz mumkin, men buni uzummi deb o'ylabman, toka chiqib ketibdi birinchi yilda yo desam, yo'q, bu o'sha qozon yuvg'ich deb o'sha xalq tilida aytiladigan ekin turi shunaqa deyishdi dehqon aka. Buni ham o'sha o'zlari ekib berishgan, dehqonlar tanlashmagan, nima ekin turini ek, meni yerimga misol uchun oshqovoq ek yoki tarvuz, qovun, menga bu ekin turi kerak emas, buni bunisi kerak deb aytishmagan. Shu o'sha ro'para kelganini o'sha bor urug'lardan foydalanib ekilgan. Makkalar ham bor, xullas dashtlik zonada sharoit qilib bergan. Mana ko'rib turganimizdek tarvuzlar ham bor. Endi qachongacha bu meva solib, meva tugib bu yerdan daromad olishadi, buni to'g'risi bilmaymiz. Lekin o'sha har bir odamga 25 sotikdan berilgan bo'lsa, 25 sotikdan balki endi nima desa bo'ladi, o'sha uzumlarimizga solinadigan o'g'itlar deymizmi, o'sha go'ng, boshqa kamkuslariga, xarajatlariga deymizmi, rasxodlariga chiqib qolsa, sotgan taqdirda ham bu foyda bu dehqonlarimiz uchun. Yaxshi. Asosiysi uzumlarimiz ko'kilagan, namlik yaxshi. Kelgusi yillarda Xudo xohlasa aytishyapti, tokka chiqarib olsak taglarini boshqatdan ishlov berib deyishyapti. Misol uchun qattiq yerlar mana bu yerlardan, bu yog'idan yarim metr, bir metr, u yog'idan yarim metr, bir metr, endi imkoniga qarab kavlani bir metr olib tashlanib, bu yerga unumdor turproqlardan o'sha olib kelamiz deyishyapti. Yaxshi o'ylashyaptikan, bular ham o'sha uzumni tomirlarini yaxshi rivoj olish uchun yumshoq unumdor turproqlardan bo'lsa shu hududlarga yaxshi foyda beradi. Uzumlarni o'sha hosildorligini va namlik o'sha quruqchilikka chidashi uchun yaxshi samara beradi. Ko'rishimiz mumkin xuddi shunday holatda mana yam yashil zonaga aylangan hammaniki qarashyaptiku dorilarini o'z vaqtida tepishib,
yaxshi e'tibor berib daromadini olishga harakat qilishyapti. Yangi O'zbekiston bog'dagi shu yaratilgan sharoitlar hozirgi kunda shunaqa. Dehqonlar endi mamnun hozircha. Sababi o'sha suvlar o'z vaqtida ekin turlaridan mana ekib berishgan, tayyor holatda topshirishgan. Faqat mehnat qilishda bo'ldi. Do'stlar, qo'ldan kelgancha namoyish qilib o'tyapman mana yangi O'zbekiston uzumchilik bog'ini ham. Videolarimizdan albatta uzoqlashmagan holatda like tugmalarini bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Kelgusi videolarimizda görüşkünce hayır, sağ salamat bo'linglar.